Merhabalar efendim. Merhaba azizler. Bugünkü videomuzga, bugünkü suhbatimizga hoş gelibsiz. İnşallah bugün ham sizga naf tegadigan eshitib foyda oladigan ma'lumotlaringizni Alloh taolo tushunarli, ta'sirli va to'g'ri shaklda yetkazib bera olishimni nasib qilsin. Azizlar, bugun o'zim muhim deb hisoblagan bir mavzuda ba'zi tavsiyalarni bermoqchiman. Bundan bir necha yil oldin bir kitobda ajoyib jumlani o'qigan edim. İnsan kiyimi bilan qarshilanadi, aqli bilan kuzatiladi, deyilgan o'sha kitobda. Bir inson ko'chada biror kimsa bilan muloqotda bo'lganida ilk e'tibor beriladigan narsasi uning qanday kiyingani bo'ladi. Egnida nima borligiga ahamiyat qaratiladi. Insonlar birinchi bo'lib aynan shuni ko'rishadi. Shunday ekan, kiyim tanlovingiz, kiyinish tarzingiz bu sizning dunyo qarashingizni, ichki dunyoingizni, qadriyatlaringizni va nimani birinchi o'ringa qo'yishingizni ro'parangizdagi insonga ko'rsatib bera olar ekan. Jamiyatimizdagi ko'pchilikda haddan tashqari makiyaj qildiradigan, haddan tashqari taqinchoq taqadigan, haddan tashqari ochiq sochiq kiyinadigan inson biror narsalarni bekitish, ichidagi yo'qsillikni, ichidagi qadrsizlikni, ichidagi sevgisizlikni, ichida to'lmay qolgan qandaydir bo'shliqni to'ldirish maqsadi bor degan fikr shakllangan. Hozir ismini eslolmayman, lekin bir mamlakatning qiroli tashqariga chiqqanda juda ham oddiy, xalq qanday kiyinsa shunday kiyinib chiqar ekan. Ayonlari: "Shahanshohim, siz axir bu yurtning qirolisiz. Nega yaxshiroq kiyinmaysiz?" deyishar ekan. "Agar men siz aytganingizdek kiyinsam, insonlar nimani berkitish uchun, nimani yashirish uchun bunday kiyinyapti?" deb o'ylashlari mumkin. "Men xalqimdan juda ham boshqacha kiyinsam, ularning ehtiyojlarini, ularning dardlarini qanday his qilaman? Ularga qanday qilib yaqin bo'lishim mumkin? O'zimni ulardan ancha yuqoridagidek qilib ko'rsatsam, ularning darajasiga qanday tushaman?" degan ekan. Qarang-a, qanday yaxshi, qanday go'zal tafakkur, shunday emasmi? Albatta, hamma ham men tilga olgan sabablar uchun bunday kiyinmasligi mumkin. Lekin hamma narsaning haddan oshig'i bir narsaning qurbonidir, deyiladi. Qanday yaxshi, qanday go'zal tafakkur, shunday emasmi? Albatta, hamma ham aynan shu sabablar uchun bunday kiyinmasligi mumkin. Lekin hamma narsaning haddan oshig'i bir narsaning qurbonidir, deyiladi. Shuning uchun hamma narsada mo'tadillikni tanlash insonning muvozanatda bo'lganini, muvozanatda turganini ko'rsatadi. Shu o'rinda kiyinish borasidagi tavsiyam shunday: o'zingizga yarashadigan, mos tushadigan va ozoda kiyimlarni kiying. Masalan, biror yubka kofta olsangiz, shuni ham bir-biriga uyg'unini oling. O'zingiz yaxshi ko'radigan va yoqtiradigan kiyimlarni tanlang, lekin ranglari bir-biriga uyg'un, mos bo'lsin. Biri umuman boshqacha, ikkinchisi umuman boshqacha, bir-biriga tushmaydigan ranglar bo'lmasin. Beo'xshov xarajat qilish o'rniga e'tiborli bo'lib, qattiq ahamiyat berib, sifatli narsalar xarid qiling. Sifat brand degani emas. Chidamli, yaxshi materialdan tayyorlangan, uzoq vaqt foydalanishingiz mumkin bo'lgan kiyim oling. Bunda yaxshi va sifatli kiyimlar, shu yerda yana bir karra urg'u berib ketaman, brand narsalar degani emas. Shunday bo'lsa-da, boshqalarga nisbatan biroz qimmatroq bo'lishi mumkin. 4 ta arzon kiyim sotib olgandan 2 ta sifatli va chidamli kiyim olgan afzal albatta. Kiyganingizda ham o'zingizga yarashib tursin, ham uzoq vaqt xizmat qilsin. Tashqariga chiqqaningizda oyoq kiyimingizni cho'tkalamasdan chiqmang, tishlaringizni yuvmasdan chiqmang, kiyimlaringizni dastmollamasdan chiqmang. Bu narsa jamiyatda tartib, intizomli va ozoda inson degan fikrni shakllantirishi bilan birga insonlarning umumiy kiyinish sifatini orttiradi. Aytmoqchimanki, kiyinish madaniyatini shakllantiradi. Namunali kiyimingiz uchun insonlarning zehnida naqadar chiroyli, naqadar ajoyib, naqadar toza kiyinibdi degan fikr paydo bo'ladi. Albatta, biz insonlar boshqalarning mana shunday o'ylashlari uchun bunda kiyinmaymiz. Lekin mana shunaqa tarzda kiyinadigan bo'lsak, boshqa insonlarda ham ozoda, orasta, tartibli kiyinish axloqi shakllanadi.